Assalomu alaykum. Ye, aka yaxshimisiz? Sog'lar, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldi-da sen ko'rgan. Eslaysanmi? Ha. Senga hali ko'rasan chiroyli, aqlli, dono. Umuman internetga kirmaydigan WhatsApp, Telegram, Instagramlarga vobshe kirmaydigan qiz topaman dedi. Ha, aytdingiz. Tanish, Riyane. Ye, o'sha qiz shumi? Ha, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ey, qoyilman lekin topsiz oxiri. Gavyoq, gavyoq lekin. Top. Tarbiyani qarang, qul ko'ksida. Umuman qul tushmaydi. Telefon bo'yotgan ekan, ne qilasam mayli. Mayli, mayli. Farosatni qara. Ruxsat so'rash. Bormi shunaqa qiz? Yo'q, qattan. Yo'q. Alo. Kimsan, ey? May qara. Qatta yuribsan-san, kelmabdi gaplashamiz. Nima? Nima deyapsan-san menga? Vo! Vo! Qatlisan o'zi, kelmabdi gaplashamiz-sa u. Nima ekan? Baxtli bo'ling aka. Ey, Sherzod. Tarbiyani olgan ekanlar, nakasi olmagan ekanlar. Sherzod, endi hammasi bo'lar. Endi hammasi bo'lar. Endi hammasi bo'lar.